Красивый chirsin. Mana bu sochlaringni ertaga ko'rmay. Bo'lmasa o'zim qaychilab tashlayman. Yo'qot ummoningni. G'azalxonni kechasi bo'ladi deyapman-ku. Ustoz 9 bel ham ummonga o'ynayapti ekan, zo'r chiqadi. Ha. Bor hammang yo'qol. G'azal yotlalaring. Ana nima bermading sen? Ana bunday qildim-ku. Qilmadilaring. Sen o'g'irlamagan, kelinga o'xshaysan, bor yo'qol. Bilaman tuyg'ularimga hech qachon yetib bo'lmaydi. Bilaman. Alo? O'qituvchilar xonasi? Hop, hop, hop. Qizlar magazinga Ummonni kalendari bilan daftari olib ketdi. Yo'q, ey. Nima hammang buncha ummon ummon deb yugurasanlar? Nimasi qizg'an shuningni? Oshna ash muzikani izlab yurib menga taylab ber. Ey Jonibekni o'g'li, o soching nima qilgansan? Stilku bu, ummon qilib olganman, ummonman. Dadang ham yoshligiga shunaqa edi, sochini jimi qilib yurardi. Buxoroda konsertiga hamma qizlar zohid shohruh deb yopishibdi, keyin militsiyalar ajratib yubordi. Ikkinchi kun konsert atmay bo'lib ketdi keyin. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulg'a tikandek oshiyon bo'lmas emush. Malades bo'larkanki. Ertaga mana jildirvaqt ko'ylaklaringni yo'qotib, salla bilan to'n kiyib kelinglar, xo'p? Ey, ummon yangi qo'shig'i chiqibdi. Qani? Yo'q, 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 yorib yo'q. Ko'zlarim xiraday. Ey, menga tashlab ber shuni. Keldingmi ko'rgani yoki qiynagani yoki eslatgani. Qara, men ham chalaman. Ya og'zingda javob. Svista cholma, svista cholsang o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Dostoniy narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan svistok chaldi-ku. Bilmayman. Men bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. O'g'lim, Ha. ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q, a. Ha? Sen ham surt. Yo, tavba, astag'firulloh. Kampir! Ha? Mana bularning qo'shini qara. Yomoni chiqdi ya. Zo'rku. Jamila xola ish tolingizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ish tolingizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan. Voy. Hozir Hanifani qiziga berib yuboruvdim-da. Eh, ishtoningiz bittami? Jalkami bitta sarsiq ishton. Aya choyimda quruqcha tikka turibdi, nima bo'lardi? Mehmon keladi-da. E, buni qorni ham bor ekan, bo'g'oz kelyaptimi deyman. Eh, bular ko'pchilik-ku. O'lsin, sroz kelar ekanda. Sizlar choyga tushgan shamami? Qoshi kamalak Firuza bonu. Qoshi kamalak Firuza bonu. Ey, ola o'ynamay ko'nglim. Kechqurun sevib chiqasan. Qo'y o'ynasa o'ynaversin, kampir qiziqsani. Mana lalaku borku. Namlikni saqlaydi, allergiya chaqirmaydi, taglik borligini ham sezmaydi ikkalovi ham. Xotirjam uxlaydi. Qoshimiz sinishki o'sib ketmayaptimi uka? Bilmasam chiroyli turibdi-ku. Ilohi amin. Amin. Qizim kuyov bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Amin. Hech qilib bunisidan ham qaytib kelmagin. Bolam, orqasidan tosh ot. Nimaga? Irimi bor. Borgan joyda toshday qotadi. Man otayda. Qochinglar. Nima bo'pti? Kuyovni miyasini qatig'i chiqib ketibdi. Toshni uribman o'zi ham. Voy, bunisidan ham qaytdi. Qaytmadi. Borishga uspet qilmadi. 20 mingga sani. Qoshi kamalak.